Vay dot mana bakta kare hurma de bu nacılar. Malin bu anımsa bor dedin ya sigir manasla ya. Bolası bu kaça bosa yana ya. Karasan şüvetlerden hurma diye gelen. Bolaçası. Ne çıkını bu oldu? Turkini oynayışına kare. Karopka yan zor akan. Oldu orka torsan sigir zor akan ya. Yürüşün kare. Bu bakta kare bak. Numara diye yaptı ya gelen bana. Turuşun kare. Jasurbek yaxshi ishonarli sigirlardan ko'rsating deydigan akalarimizga maxsus videorolik. Assalomu alaykum hurmatli YouTube'dagi Jasurus kanal obunachilari, YouTube chorva ishqibozlari akalarimiz, opalarimiz. Bugun sizlarga ishonarli joydan ena bolasigidan ko'rsatgani Farg'ona viloyati Quvvat tumanining Quvaning markazidan Shohjahon akamizning xonadonidan sotiladigan 3 bosh yaxshi yangi tuqqan sigirlar bor, ma'lumotlar beramiz. Akalar, talashib tortib chiroyli videorolik qilaman. Avval aytilgan narxlar muhim emas. Biz aytaveramiz, talabchilar sizlarga ma'qul kelsa yana savdolashib olaverasizlar. Shu mollarni, yurishlari, turishlari, ma'lumotlarini beramiz. Sog'ilishli bilan birgalikda ustigacha o'lchab ko'rsatamiz. Gaplarimda, so'zlarimda xato bo'lsa uzr, yoqsa manzur kelsa kerak. Bitta shunaqa like bosaveringlar. Like bos tekin bepul. Sizdan pul megabayt olmaydi, menga ham bermaydi. Shunchaki mana shu videoni ko'proq insonlar ko'rish uchun xolos xolos. Yaxshilikni tarqatgan, yaxshilik qilgan bilan barobardi bolalar qarang. Ko'chati ham zo'r. Xudo xolasa sigirlar ham ishonali, sinovda sinalgan sigirlar. Kanalimizda yangilar biz endi kuzatib turgan insonlar bo'lsa, ekran past tarafida Jasur yozuvining yonginasida podpisasi yoki o'zbekchasiga obuna degan yozuv bor, o'shani bosib kirsangiz, shunda biz kirgizib borayotgan videolar o'zi sizga SMS tarzida borib turadi, muntazam ko'rib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Yaxshi kelibsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Xudo xolasa bugungi sigirni o'ta ham zo'rlar. Aha. Xudo xolasa ishonarli yaxshi sigir. Ali tish torasi yashirib qo'ygan bo'ladi o'shnaqalardan-a. Xolasa, ha. Xudo xolasa yaxshi sigirlar aka. Ha. Sigiring bor bo'lsa bor deydiganda aka, yerasiga tushib ol deydigan. Ha, masalan. İkinci bolası. İkinci bolası. Tuni ham chiroyli, o'zi ham chiroyli, ha. Korobkasi ham zo'r ekan, jonivor. 15 ta sutka. Ha. Shvetimiz bor ekan, aka. Anaqa sutli o'rmondan emas, sutli o'rmondan. Ali, aytgan shvetingiz mana shumi? Ha, aka. Aka, sherigi nima bo'ldi? Aka, uni sherigini sotdik. O'zimiz quvali akamiz bor-da, yaqin akamiz. Aha. Akamizga berdik. Ha, bir juft yaxshi shveti bor deyilgani shunga. Ha. Nasib endi olishibdi, obunachilarga tavsiya qilardik, lekin bolalari bu qoya aka. Bolalari nima bo'lsa, sigir ham zo'r, tutam ham qaranglar, hurmatli aka, mana. O'g'izdan chiqdimi aka ular? Aka o'g'izdan chiqyapti. Chiqyapti, ha? O'g'izdan chiqyapti. 4-chi kun aka tuqqan. 4-chi kun, mana. Hatto pul yangilanmi? Aka bunisi bonus aka. Bonus. Bunisi ham kichkina mol bas aka, bo'ybasi yirik, ikkinchi bolasi, u bolasi xunachi. Xunachi. Pul yangi qilib beramiz. Pul yangi, ha? Xo'p, oyoqdan ma'lumotlarni beraveramiz aka. Beraveramiz aka, internet ko'rsatamiz. Qaysidan boshlaymiz? Oladan boshlaymiz aka. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatli obunachilar. Voy. Bolasi ham polvonadan sigirimiz so'raganlarga va chiqishlari bilan. Quloqda birkalari bilan, aka. Mana yurishi. Sizlar korobkasi ham zo'r ekan. Korobka ham zo'r ekan. Oldi orqa to'rson sigir so'raganga. Yurishini qarang. Bu bakta qarang, bak. Mana nima deyapti akalar, mana. Turishini qarang. Sigir zo'r, polvon ekan. Bola bu qancha? Nechinchi tug'ishiga? Ikkinchi bolasiga. Bola bu qancha? U turishlar, obunachilar. Zo'r-ku, ha. Mana. Mana. Sigirimiz. Bo'ylari 1.35 plus. Katta yerigi mana. Yerigali past chiqmaydi, 40 ga torsa torda, lekin past chiqmaydi, lekin u turganda ham tikka turar ekan, mol. Shohi kallasi chiroyli. To'g'ri, qarang, to'g'ri yerda. Ha, to'g'ri joyda, sog'liq joyda. Qo'lgan apparatga ham cho'radi, xudo xolasa. Cho'radigan. Shohjon aka? Hop, qancha sutka beramiz buni? Aka, 15 ta. Uyaltirib qo'ymaydi, xudo xolasa. Yugur ana. 15 ta sutga uyaltirib qo'ymaydi. Borini zo'rini boqaman degan mana akalar sizlarga. Toni ham chiroyli, bolasi ham bu qacha yana. Zo'r. Akamni doim shunchalik sigir chiqadi, hali bu paytgacha bir marta ham nima deydi, nega tushib bo'lgani yo'q. Xudo xolasa aka, zo'ri bo'ladi aka bizni. Ha. Shuning uchun bemalol qo'rqmasdan tavsiya qilaveramiz, mana olinglar deb. Obunachilar, yaxshi mol ekan. Hop, chertib olamiz aka mollarni. Mol zo'r, narxi ham zo'r qildi deb aka. Xo'jalik bob, dehqon bob, dehqon olsin, maza qilsin, duo qilsin, sizga qo'shib bizni ham. Bitta narxida. Aka, o'kingizda bir sherigini sotganmiz. Yanalizni. Aha. Aka, buni sal kattaroq. Xo'p. 27 million dedik. Bunisi ham 27 million aka. Dastlab yozib beraman. Vodiy bo'lam. 27 million kami bor. 27 million kami bor. Aka, o'zaro o'rtamizda bitta kelishiraylik. Ikki kishini o'rtasi masalan.
aka telefon qilsin tushib beraman aka. O'tgan safargi molni aka bizga yaxshi yo'q. 25 mingga berdi aka. Cheregini. Aytib sotilaveradi. Bizdan aka sotdik, nima qilib yana foyda berish uchun aqlis nomerlargacha berdik, telefondan berdik. Dehqon. Sotib sotaveringiz. Baraka toping. Aka bitta narx. 26 dan atrofida telefon qilsam. Aka telefon qilsin kelishtirib beraman. Tushuvchi beraverasizmi? Beraman. Gap yo'q. Obunachilar telefon qilaveradi, bu kelishtirib beradi. Bu aytilgan narxga sotish emas, hech kim aytganiga sotmagan. Past so'ragan oladi. Pulingiz bormi? Telefon qilavering, to'g'rimi? Vodiydan tashqari oladigan akalarimiz dastavkalari mavjud. Dastavka qilib beraveramiz. Mana. Sigir zo'r ekan, gap. O'zimga ham yoqdi mana sigir bor. Bundan keyin shvetdan bor, shvetdan zo'r. U ham chiqadi hozir. Mana sigirimiz. Voy dod, mana bakta qaray hurmatli obunachilar. Moling bormasa bor deydigan sigir mana sizlarga. Bolasi bu qacha bo'lsa yana ya? Qirg'iziston shvetlaridan hurmatli akalar. Bolachasi, hop, necha kunlik bo'ldi? 4 kunlik. O'ynashini qarak. Zo'r beribdi bolani ham. Yurishi ham zo'r sigir ana. Ana bo'lmasa. Hurmatli akalar. Mazza qilib tomosha qiladigan videorolik bo'ladi. Sizlar like to gumbulatib olasiz, sizlarga shunaqa zo'r videolar chiqaveradi. Ha, yurishi. Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi aka, bo'ldi. To'xtating ana. Turishini qarang, stoykaga turishini qarang. Ha. Shvet, oq tumshuq, sariq quloq. Toza Qirg'iziston shveti. Mana bakka ham zo'r ekan aka. Xudo xohlasa aka. Bu bakka qancha sut deymiz? 20 litr sut bergan ekan. 20 ta. Aha. Hozir aka o'g'izda sog'yapmiz aka. Hop, 15 taga beramiz. 15 taga. Uyaltirmaydi. Ko'p chiqin dehqon mazza qilsin. Mazza qilsin aka, rahmat desin. Mana. Endi avvalo oxirida obunachilar chiroyli yemni berib, qavrini zo'r qilsangiz borib beraveradilar. Nima de? Ko'k o'tga baylab turgan bunaqa yem ola olmaysizlar avvalo. Kun yarasi kepagini ham joyda berish kerak. Dalada boqadiganlari. Endi aka mana etvoshni ko'ryapsiz. Naqli baqsa ham bo'ldi. Mana. Bo'yni ham ingichka, kallasi shog'i chiroyli, mana turishi ham stoykaga zo'r ekan. Ey gap yo'q. 3-chi bolasiga, bola buqacha. Bola bola. Sekin sekin. Ushladingizmi? Ha, sakshi lapatki bo'ldi, gap yo'q. Aka siz hali nima deydi? Aybi bor mol chiqmaydi-ku, endi ko'rayotganim yo'q. Shuning uchun qo'rqmasdan tavsiya qilaveramiz. Bo'ldi. Tarix urug'isi ham bo'lmaydi. To'g'ri. O'yna, o'yna, o'yna. Ke, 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 mana, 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 mana. Qaray, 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 o'ynashni qaranglar. Akalar, mana, mana bilan o'ynash. Zo'r ekan. Hop, o'tkazib yuboramizmi? Shojon aka, molingiz zo'r. Shojon aka, baholasi zo'r aka. Nech pulingiz? Aka, pulingiz aka. Ja, balamba, dehqon oladigan qilib aka. Ertaga olsin, foydalansin, duo qilsin. Aka, 35 million, 40 million yo'q, aka bizda. Aha. 28 million aka, vodiy bo'lib dastatchasini qilib beraman. Aka, shunga talashaman. Aka, talashadigan mol emas aka. Dehqon uchun talashaman. O'zim ham dehqonmanda, nima deydi? Biz ham oddiy oilaning farzandimiz-a, bizga o'xshagan oladi. Mol hamma yo'q zo'r aka. Moling bor bo'lsa, bor deydigan mollar, qarang. Aka, shunga 26 ta atrofida telefon qilsin. Yo'q, aka. 27 ta atrofida telefon qilsin. Aka, bu 5 so'm kam berilsin, 27.5 millionga dastatchasi. Qo'llab bering. 27 atrofida telefon qilsin. Ketdi. Yuragi jiz etgan shu joyda ko'ryapsizmi? Screenshot qiling, tashlang. Akalar, video chiqqandan keyin shu molni ko'rdingizmi? Videoni oxirigacha ko'rmasdan telefon qilavering. Nima yo'q akam, hozir shunday kim telefon bo'lsa, barakasi ustiga foyda qo'shib aytsam, keyin sizga sotmaydi. Shunaqa fe'li bor. Ikkita dehqon shuni to'g'lab qo'yadi, oladigani shu. Sotsa sotadi, shuning uchun yoqdimi? Telefonni qiling, gazini bosing. Ustiga garantiyali, hammasi joyida, sinaqda sinalgan mol. Realni bo'layotgani aka, o'tgan safar sotgan molimiz aka. 1 million ustiga beraman dedi. Asha dehqon nomini o'zini berdim aka, nomini. Bo'ldi gap. Baraka toping aka. Halollikda gap katta-da. Hali nima deydi? Ozgina bo'lsa ham barakali pul bo'lsa, nima ertaga oilamizga biz ham siz ham beramiz. Bo'ldi. Telefon qildirasiz obunachilar. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimiz. Yurishlari bilan. Ola to'ni so'raganlarga navbatdagisi. Shu bolasini baylab qo'ysa onasi atrofida yurar ekanda buni. Bolasiga mikrofon. Bolajon aka, sigir. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, bola. 10-chi. Tutaylar, oq yelin, hurmatli obunachilar, mana. Aka 10 ta sog'yapti. 10 ta sog'layapti. 8 litrga beramiz. Yengil. 8 ta ekan. Sigirimiz ola paroda, shu rossiyalarga qarindosh ekan-a bu. Gibrillashgan ekan bo'ylari baland. Orqalari mana. Nimada buni? Orqalari baland sigir. Bakki ham zo'r. Yelkalari zo'r. Ha, bo'yi necha buniki? 1.35 plus. Bor, 1.35 plus. Bo'ydor.
O'yningichka. Bu shoq kuydirilgan ekan, keyinchalik o'sgan ekan, ozmoz. Kuydirgandan keyin yaxshi kuydirishmagan ekan. Unda bittasi to'qol, bittasi bor ekan, lekin sifati zo'r mol. Hurmatli obunachilar, chiroyli mol ekan. Upa ham zo'r ekan. Ikkinchi bolasiga. Nahami yengilarga. Yengilmi? Yengil. Chiqishlarga qaray, hurmatli obunachilar. Sojon aka nechta pulimiz? Ha, bitta bombaqini yoring. YouTube'da portladın. Aka 17 million aka. Kami bormi? Kami bor. Ta kelishiring 17 bas. Aka. Kelishiring. O'zi orzunatdi 17 million aka. Undas. Aka 16 dan atrofida telefon qilsa nima bo'ladi? Aka 16 million 500 mingga vodi bo'ylab aka joy bor yana. Kami bor yana. Kami bor yani. Bo'lim, bo'lim. 16,5 million kami bor, hurmatli akalar. Kam o'zlaringizdan bu 16,5 millionga sotaman degan yani bas, savdosini qilinglar. Ha. 10 litr tangirgacha cho'l ekan. 10 ta. 8 litrga beramiz. Zo'r. Egasini qo'lda ko'proq bersa xursand bo'lsin-a. Sigir zo'r ekan. Akalar. Ha, sigir qancha ko'p tuqqan sari shuncha ko'p ochiladi. Bu ikkinchi tug'ishi, uchinchi tug'ishi yana sutlari ko'payadi bu. Qarovini zo'r qilsa yana u qo'shiladi. Zo'r sigir ekan. Allohlar ham yaxshi. Toni ham chiroyli. Hurmatli obunachilar. Kami bor, kami ko'p xudo xolasa. Sog'ib ko'rsatamiz. Gap yo'q, sog'ib ko'rsatamiz. Telefon qilarasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Ola sigirimizni idirayotgan jarayonlari, hurmatli obunachilar. Sigir ham chiroyli ekanda. Turishini qaranglar, mana. Olgan odam baraka topadi, xudo xolasa. Olgan odam baraka topadigan mol. Yaxshi mollar ekan. Akalar, bular tugab qolsa boru, yana sigirlar serob keladi. YouTube'ga chiqmasa yaxshinchasi sotiladi-mi aka? O'sha telefon qilsalaringiz, aka shunaqa mol kerak desangiz, o'shanaqa molni topib berishadi. Hali zakaza qaradi, Samarqand, Buxoro, Xorazmdagi akalarimiz mana shunaqa mollardan kerak desa qilib beraverasiz-da, to'g'rimi? Pulga yarasha qila. Menamiz. Qaranglar, hurmatli obunachilar. Shunaqa shular ham aziz zo'rda. Qani yumuncha. Hozirlayapti-yu. Nima qilyapti? Qo'qqan. Sut tomonidan qaranglar, hurmatli. Sut tomonida. Sizga sut tomon aka. Tarixdan sog'lich aka. Zo'r. Sog'lishi ham zo'r ekan, yuvoshligi ham mana hurmatli obunachilar. Tek turibdi jonivor. Ovozini eshitinglar, hurmatli ovozini mazza qilinglar. Shu o'zim sigir sog'yapman deb o'ylayverasizlar. Vay jonivor. Ko'pigina qaranglar. Qaymoq o'zida. Akalar, bitta paqir to'ldirdi. Hali suti bor sigirlar. Bor hali aka. Hali suti bor yana. O'g'izni arigan aka, yaxshi bular. Bu bursa aridi aka. O'g'izdan chiqdi bu. Akalar, mazza qilib sog'yapti-da. Sog'ishdi ham. Hali bu sigir olganiga qaynonalari kelinga sodirmaydi, keyin o'zim sog'ib olaman deydi. Bitta paqir mazza qilib to'ldirib oladi. Aka, o'zi ham o'ta yumshoq, qarang. Keyin qo'liga ham zo'r keladi. Ha. Sog'lar. Sizga bunaqasi yo'q turgan. Ha, bitta to'kib ko'rsatinglar aka. Qo'li uvol qilmaylik. Bo'lim aka. Yetadi, yetadi. Hayta obunachilar ko'rsatinglar sutda. Ketdi. Siyam qaymoqli ekan. Akalar, bu bitta sigir suti. Zo'r. Gap yo'q. Bunga qadar bo'lmaymiz keyin. Yo'q, so'ramiz. Hurmatli obunachilar, shved sigirimizni yedirayotgan holatlari. Bolasi ham zo'r bo'ladi aka, bu hali xudo xolasa. Sutdan qizg'anmasa bor egasi. Akalar, maslahatimiz sutdan qizg'anmaydi, bolasiga beringlar. To'yguncha emsin.
qolganini olinglar. Shu bolasi o'zi bor-u, yarim puldan oshiroq qoplab oladi 6 oyda. Men 8 oylik bo'zichani chiqardim, 17.5 mingga sotishman 8 oy. Bu undan ham yaxshi bo'ladi buni ham boqsa. Bismillahirrohmanirrohim. Yelinlar aka yumsha. Un chap tanlamaydi aka. Yoshligan bor ekan janoblar. Bu yaxshi mol, chunki turishdan, ko'rinishdan ma'lum. Bo'p qoldim aka. Bu mazza ekanda bu ham, ha? Aka, og'zimiz og'zi bor ekan, hali bunda ham. Ha, og'zlari bor, aka. Xo'p, chaqmaymiz aka. Mana. Shved sigiri ko'p biladi ana. Tushdi qaymoqli jihatdan chempion sigirlar bular. Qo'y mana ko'pigina mo'jizana qara ana qaymog'ida o'zi paqirlashni ko'rsatdi mana. Qaymog'i yopishib qolgan o'zi. Endi uni botirib yuboradi. Mana gap yo'q. Qara qaraylar rumalda bo'ladi ko'pigi. Zo'r. Bu olana suti edi. Bu hozirgina suti. Shved suti. Bu oxirgi chiqqan sigirimiz, o'sha bolasiga mehribon ola sigirimiz. Mana hozirda idirlayapti. Hurmatli obunachilar, sog'lash jarayonlari mana. Shuni to'kilasiz, qarang. Vazirlar ekanda bu ham. Vazirlar. Turrasa chiqishi, hurmatli akalar mana. Saqich og'zida. Hurmatli obunachilar, mana sog'lish jarayonlari. Ha, jonivor. Hali ham o'shini bir xil turibdi-ya. Ha. Shunday. Xo'p, bu 3-chi sigirimiz. Shunda akalarim, opalarim. Mana sutlari adin-adin turibdi shu holatda. Xo'p. Mana ko'piklar hali qatgani yo'q. Ko'rasizlarmi? Qaynoqdor sigirlar mana. Bolalar ham o'tayman ko'rar ekan. Ha, chandalarni ko'rsatdi mana. Ha, idishlari. Ha, bu tarafdagilar ham mana idishlari. Aka, orqa taraflardan mana. Xudo xolasa yaxshi sigirlar, yaxshi insonlarga nasib qilsin. Kelishib qolmasa dastavkalari qilib beriladi vodiy bo'ylab, vodiydan tashqari oladigan akalarimizga yo'li bor. Kelishilsa yetkazib berish bor vodiydan tashqari ham. Aka, u shvedlari Tojikistonga so'rashadi-yu, Tojikistonga yo'li bormi, qilib beramizmi? Yo'q, aka, faqat O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Xo'p, qarang. Bunday qilamiz. Chegaragacha olib borib beramiz. Aytilgan joyga ag'ni o'zlar o'tkazib olishyapsizmi? Bo'ladi, shuna qilib. Bo'lsa, shved, mashinasiklarni ko'proq so'rashyapti o'zimizdan ham. Bo'ladi, aka. Akalar tamoynigacha boradi, tamoydanga o'tkazib olaverasizlar o'zlaringizdan. Sog'lomingiz zo'r mana, aka. Hammasi o'shani turibdi. Hammasi qarshilar turibdi. Xudo xolasa, behijolat, aka. Olgan odamlar baraka topsin aka. Gap yo'q. Telefon qilaversin-a. Odam olgan odamlar moldan baraka topsin. Biz pullardan baraka topaylik aka. Baraka toping. Xudo xolasa.